Nemiya hurmatli hamkasblar, hozirgina o'kimga nasab uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. Qo'ldan so'nggi matbuot anjumanini boshlaymiz. Nasab jurnalistlar bilan muloqotda nasab jamoasi bosh murabbiyi Ro'zmon Sadrayev bo'ldi. Marhamat, bugun bo'lgan sizni ta'rifingiz. Bu o'yin jangovar bo'ldi. Jang bo'ldi, haqiqatda ikki jamoa ham g'alaba uchun maydonga chiqqani ko'rinib turibdi. Chunki AGMK jamoasi ham bizning jamoamizda ham g'alabaga loyiq o'yin ko'rsatdi. Ikkalasi ham ko'p vaziyatlar bo'ldi. Lekin bugun ikkita o'yin ham durang bo'pti. Bu uchun biz uchun omadli keldi. Men o'ylaymanki, o'sha serebro uchun jamoa munosib edi. Shuning uchun bugun ham biz natija uchun albatta harakat qilgandik, qanchalik qiyin bo'lishi ko'rinib turibdi. AGMK jamoasi ham bizda ham balki yengillik yo'qdir futbolchilarda. Lekin shunga qaramasdan bugun jangovar o'yin bo'ldi. Rahmat. Marhamat, savollar, kimda savol bor? Bugun to'liq asosiy tarkib ko'rmadik. O'zi bo'laki bu Osiyo Chempionlar Ligasidan oldingi o'yinlar o'yinchilarni asar qilishmadi. Superliga medalini Osiyo Chempionlar Ligasi play-off bosqichiga chiqish uchun qurbon qilmoqchimidik? Agar natija salbiy bo'lib qolgan. Biz ko'p o'yinlarimizda mana oldin o'yin o'tkazdik, keyin o'yinimiz bor. Buni ham hisobga olamiz. O'sha uchun ba'zi o'yinlarda o'zlaring ko'rasizlar, rotatsiya bo'lib turadi. Asosan bular o'sha markazdagi o'yinchilarimizga ko'proq eng hujumchi tarafda. Chunki bu pozitsiyalarda bizda rotatsiya qilishga imkoniyatimiz bor. O'sha uchun almashtirib turamiz. O'sha uchun oldingi o'yin bular o'ynagan edi, biz bugungi o'yinda boshqa o'yinchilarni jalb qildik. Biz bilasizlar, yana 3 kundan keyin o'ynashimiz kerak eng og'ir o'yin. Buni ham o'ylagan holda bugun harakat qildik. Yana savollar bugun matbuot anjumanlarida shu mavsum joriy yilgi mavsum nazar uchun tarixda eng omadlilardan biri bo'ladi degandingiz. Bugun 2-chi o'rinni oldingiz. Shu gapingizda hali ham Albatta, bu vitse chempionlik va ikkita kubokni qo'lga kiritish bu tarixda bo'lmagan narsa. Buni takrorlash ham qiyin bo'ldi. O'shuning uchun men ishonch bilan ayta olaman, bu eng yaxshi mavsumlardan biri bo'ldi. O'tgan nasab so'nggi turlarda chempionlikni qo'ldan boy berganda, bu yil chempion bo'lishga yana nima yetishmadi? Balki chempionlik poygasiga kechroq qo'shilgan. Bunga bir nechta sabablar bor. Birinchidan ba'zi o'yinchilarimizni yo'qotganimiz, ikkinchidan o'sha legionerlar masalasida bu hammani emas, ba'zi bir transferlar muammosi bo'lgani uchun. Bundan tashqari ham boshqa sabablar bor, barqarorlik yetishmagandir qaysi joyda, mahorat yetishmagandir. O'sha uchun bularni tahlil qilamiz. Joriy mavsum nasabga nechi baho qo'ygan bo'lardi? 5 ball sistemasi. 5 ball sistemasi 5 qo'ygan bo'lardi. Bunaqa saxta bo'lmaydi, to'g'ri. Savollar ham boshqa. Rahmat, charchamaydi. Yaxshi ko'rdik.